Assalomu alaykum, Hisor nomer 1 kanali obunachilari, aka ukalar. Bizda bugun bitta chiroyli qo'chqorimiz bor. Qo'chqorimiz zotga qo'shaman degan aka ukalarga tavsiya qiladigan qo'chqor. Qo'chqorni qaranglar, akalar. Aka ukalar, videoni boshida sizlarga bitta iltimos qilamiz. Shu videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring, shunaqa chiroyli qo'chqorlar qo'yganimizda birinchilardan bo'lib xabar topasizlar, yoqsa tushsa olaverasizlar. Qo'chqorimizni mana ranglariga e'tibor bering, aka. Mana tilla rang degan yerida mana yuzlar oppoq, garbonozlar kelishgan. Qo'chqorimiz to'rt tish, baldoqlari bor, munchoqlarini qarang. To'shga e'tibor berasizlar, to'shga, aka ukalar. Orqa boshlari juda kelishgan. Mana qo'chqorimiz orqadan ko'rinishi, akalar. Shashti o'ta baland jonivor. Dumbasi mana bichilmaydigan dumbadan, akalar, mana. Bichilmaydigan dumbadan. Oyoqlari baquvvat. Mana qo'yga qo'shaman degan aka ukalarga tavsiya qilamiz. Hop, buni hozir bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz, aka ukalar, quloqlarini. Qulog'i 19 ga boryapti. Bo'ylarini o'zlaring ko'rib olasizlar. Oldini kengligini qarang, oldini. Mana, aka ukalar, yuzlari oppoq mana jonivor. Tilla rang degan joydan baldoqlari bor. Mashalloh. Aka ukalar, mana buni hozir bo'ylarini o'lchab ko'rsatamiz. Hop, qaranglar. Buni men metrni mana yerga qo'ydim. Yerdan, akalar, mana o'zlaring ko'rib baho beraverasizlar mana. O'zlaring ko'rib olaverasizlar balandligi. Mana metr bukilgan, boshqa joyi yo'q. Endi uzunligiga yelkasiga qo'ying shu. Mana uzunligini ham bitta ko'rib qo'yasizlar, akalar. Yelkasidan mana, aka ukalar, uzunligi ham 94-95 ga boryapti. Hop, yuzlari oppoq. Yunglari mana qirra jundan, shu simjun deganidan. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Qo'chqorimiz narxi 750 dollar, kelishamiz. Доставка si O'zbekiston bo'ylab. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa uzr, vaqt o'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar. Aka ukalar, qo'chqorimiz mana umumiy ko'rinishi. Yurgizingchi. Bu mana. Kimga yoqsa telefon qilaverasizlar, aka, ishlaringni bitiramiz inshaalloh.